Yoshlar o'rtasida giyohvandlikka qarshi kurashish borasida keng qamrovli chora-tadbirlar olib borilmoqda. Ayni maqsadda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtimizdagi oliy o'quv yurtlarida targ'ibot tadbirlari o'tkazilyapti. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari bilan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarga qarshi kurashish oyligi doirasida uchrashuv tashkil etildi. Unda giyohvandlik vositalarining inson salomatligi uchun zararlari va uning huquqiy oqibatlari haqida batafsil tushuntirib o'tildi. Giyohvandlikni oldini olish bo'yicha ma'ruzalar bo'lmoqda va bizga ma'ruzachilarimiz juda ham qiziqarli faktlarni keltirib o'tishdi. Masalan, nima uchun bizani o'qishimizga ta'sir qilishi giyohvandlik moddalarini, keyin videoroliklar qo'yib berishdi. Shu kabi tadbirlarning navbatdagisi Toshkent xalqaro Westminster universitetida bo'lib o'tdi. Unda hozirgi kunda uchrayotgan giyohvandlik moddalarining noqonuniy muomalaga olib kirish holatlari va usullari to'g'risida ma'lumot berildi. Qonunchilikka binoan ushbu xatti-harakat uchun belgilangan jazo turlari ham eslatib o'tildi. Talabalarni qiziqtirgan savollarga mas'ul xodimlar atroflicha javob berishdi. Bizga ichki ishlar xodimlari kelib, o'sha giyohvand moddalari zararlari va qanaqa turlari va ulardan qanday ogoh bo'lib, o'sha o'zimizni studentlarimiz, oilamiz, o'rtoqlarimizga shu narsalardan himoya qilish haqida bir kichik suhbat va leksiya o'tib berishdi. Leksiya oxirida bizga eng yaxshi savollar uchun mukofotlar ham berishdi. Giyohvandlikka qarshi birga kurashamiz. Yoshlarning kelgusida og'u ta'siriga tushib qolmasligiga qaratilgan bu kabi keng qamrovli tadbirlar poytaxtimizning boshqa hududlarida ham davom ettirilmoqda.